Assalomu alaykum aziz qadrli yurtdoshlar. Begomuz Toshkent kanalimiz a'zolari mana hozir bahor mavsumida begomuzlarni ilash hamda qadoqlash ishlarini amalga oshirmoqdamiz hamda Chorsu gul bozorlariga dastavkalarimiz muntazam ravishda olib bormoqdamiz. Mana 05 lik razmerdagi eligimiz 1,5 yil davomida chiqqan Kaliforniya chuvalchangdan chiqqan begomuzlar juda ham mayin holatda. Har qanaqa o'simliklarga, daraxtlarga foydalansa bo'ladi. Tomirni kuchaytirib beradi hamda hosildorlikka ham juda ham yaxshi samara beradi. Mana 10 kilolik begomuzlarimiz ko'rinishi har bittasi tarozidan o'tadi. Hamda mana mayinligi, sifat darajasi. Bundan tashqari tayyor gatov qorishmamiz bor. Gatov grunt deyiladi. Tarkibida begomuz, pellet, fosfor, tuproq, torf kabi tarkibiy elementlari bor. Buni ko'p qavatdagi xonadonlarda tuvakdagi gullarga ishlasangiz bo'ladi 100%. Shundoq hech qanaqa qo'shimchalar qo'shilmasdan tuvakka ko'chatlaringizni o'tqizsangiz bo'ladi, gul ko'chatlarini asosan. Bundan tashqari har xil turdagi 5 kilolik, 10 kilolik upakovkalarimiz ham bor. Mana hozir Chorsu gul bozoriga bu boshqa brendimiz. Mana. Bularning tarkibida sostavda begomuz, grunt, agroperlitlar bor. Mana hozir 2,5 tonna begomuz Chorsu gul bozoriga chiqarib yubormoqdamiz. Har bitta qadog'imiz 10 kilolik upakovkalarda. Bizning manzilimiz Toshkent viloyati Qibray tumani, Toshkent shahar Toshkent viloyati bo'yicha dastavkalarimiz mutlaqo tekin hamda 50 kilolik, 25 kilolik qoplar ham bor. Chorvasi bor insonlarga tavsiya beramiz. Bu sohani o'rganmoqchi bo'lsa, bizlarda Kaliforniya chuvalchanglari ham sotuvda bor. Chuvalchanglarni olib, qayta ishlab ikki tomonlama daromad qilish imkoniyatingiz bo'ladi.